Assalomu alaykum. YouTube'dagi hozircha shu kanali va Kamina Shahriyor Amonov. Bugungi dasturimiz immigratsiya mavzusida bo'ladi. Aniqroq aytadigan bo'lsak, Kanada vizasi bilan bog'liq yangilik haqida ma'lumotni sizlar bilan bo'lishmoqchiman. O'zbekistonning AQShdagi va shu bilan birga Kanadadagi elchisi Javlon Vahobov yaqindagina Kanada poytaxti Ottavada bo'lib o'tgan siyosiy uchrashuvda bir qator masalalar bo'yicha muzokaralar olib borganligi haqida bir-biridan mustaqil internet nashrlari xabar tarqatmoqda. Mazkur uchrashuvda elchi janoblari bir qator siyosiy elita vakillari bilan muzokaralar olib borgan. Muzokaralar chog'ida siyosiy, iqtisodiy va gumanitar masalalar ko'tarilgan. Shuningdek, O'zbekiston-Kanada hamkorligini kengaytirish istiqbollari ham alohida muhokama qilinganligi aytiladi. Xabarda aytilishicha, Kanada Tashqi ishlar vazirligi vakillarining alohida e'tibori O'zbekiston tashqi siyosati va iqtisodiy diplomatiyasining mohiyatiga qaratilgan. Shuningdek, O'zbekistonning bugungi kundagi diplomatik faollik markazi ekani, uning mintaqaviy siyosati va yangilangan tashqi siyosati tinchlik va muloqotni mustahkamlashga hissa qo'shayotganligi alohida qayd etilgan. Umuman mazkur uchrashuvda meni e'tiborimni ko'proq o'ziga qaratgan tomoni Kanada vakili O'zbekiston bugunda ustuvor hamkor davlatlar qatorida ekanligi haqida alohida gapirib o'tgani bo'ldi. Bundan tashqari, mamlakatda Kanada viza markazini ochish rejalashtirilayotganligi va mazkur reja dunyoda epidemiologik vaziyat yumshashi bilan bu haqida qaror qabul qilinishi kutilayotganligini aytganda bo'ldi. Demak, dunyoda pandemiya yumshashi bilan bu amalga oshdi, ya'ni Kanadaning O'zbekistondagi viza markazining ish boshlash ehtimoli yuqori ekanligini bilsak bo'ladi. Joriy yilda Kanada delegatsiyasining O'zbekistonga tashrifi kutilmoqda. Balkim mana shu tashrifdan so'ng Kanadani mamlakatimizdagi viza markazi ham ish boshlashi mumkin bo'ladi. Shaxsiy taxminlarim Kanadaning O'zbekistondagi viza markazi ish boshlagach, tabiiyki Kanada davlatiga viza olish bir muncha osonlashdi va vizalar soni jihatdan ham birozgina yuqori ko'rsatkichlarni berishi mumkin. Kanadada bo'lib o'tgan uchrashuvda yaqin sharq va g'arb masalalari bo'yicha vakil Sandra Makarden O'zbekistonning o'tayotgan yildagi taraqqiyoti, prezident Shavkat Mirziyoyev amalga oshirayotgan islohotlar va o'zgarishlarning ko'lami haqida juda iliq fikrlarni bildirgan. Menimcha Kanada va O'zbekiston o'rtasida bu qadar iliqlik avval kuzatilmagan edi. Xullas, bugungi dasturimiz, bugungi xabarlarimiz mana shulardan iborat edi. Mazkur dasturning davomi haqida nasib qilsa Kanada viza markazi O'zbekistonda ish boshlagach davom ettiramiz. Agarda sizlarni Kanada haqida qiziqtirgan savollaringiz bo'lsa, o'z savollaringizni video ostidagi izohlarda qoldirishingiz mumkin bo'ladi va biz savollarga mutaxassislar bilan birgalikda topishga harakat qilamiz. Hozircha esa sizlar bilan xayrlashamiz. Xayr, salomat bo'ling.